Xo'p, namoz vaqtida ko'pchilikda esnash holati uchramoqda esnash shaytondan namozda esnashni yo'qotish mumkinmi ha yo'qotish mumkin iftorda ko'p narsa yemasli kerakda to'q qorin odamni eslatadi to'q qorin odamni uxlatadi to'q qorin odamni g'aflat bostiradi ibodatga quvvat bo'lsa oling oling deydi deydiyu xato gap bugan hech qachon ko'p ovqat ibodatga quvvat bo'lmaydi ibodatga quvvat uylaringga kirib bir piyalaga osh sopib kelib o'shani yeylarda o'sha quvvat bo'ladi e aytadiku ki, kerakli taom sani ko'tarib yuradi oshig'idan yesang san uni ko'tarib yurasan deydi hozir mana shu yerda o'tirganlar bor iptorda rosa olib kirdikku shuning uchun esnab xullas qiynalib o'tiramizda keyin namozda kimni kimni qarshisida turganimizni his qilaylikda azizlar ollohga ro'baro kelamizda to'g'rimi allohu akbar degandan keyin xuddiki payg'ambarimiz alayhissalomni hadislari bor san ollohni ko'rib turgandek ibodat qilgin agarchi san allohni ko'rmasangda olloh sani ko'rib turadi deganlarda de. olloh bizni ko'rib turadi mana hozir olloh bizni qarab ko'rib turibdi eshitib turibdi bilib turibdi qalblaringdan qalbimizdan nima o'tyapti olloh bilyaptida buni olloh ko'rib turadi g'aflatda hayol chachilib quloq qoqib namoz o'qisak albatta shayton eslatadida esnashni yo'qotish mumkin payg'ambarimiz umuman eslamaganlar shuni eslasangiz inshaalloh eslamaysiz